Siz yangi davrda sovrinni tomosha qilyapsiz. Sevara, ona yurt tinchligi uchun xizmat qilish oliy saodatdir. Albatta, vatanimiz osoyishtaligi, farovon hayotimizni ta'minlash ishtiyoqi bilan ulg'aygan yoshlar bugun egniga harbiy libos kiyib vatan himoyachisi degan sharafli nomga munosib ekanliklarini chin ma'noda isbotlashmoqda. Haqiqatda ham, harbiy xizmatni o'tash bu har bir mart o'g'lon uchun yuksak sharaf va mas'uliyat demakdir. Xabaringiz bor, mamlakatimizda 15 yanvarga qadar vatanparvarlik oyligi davom etmoqda. Uning doirasida harbiy festival tashkil etildi. Samarqand shahrining Registon, Universitet xiyoboni ko'chasi, Ko'k saroy maydoni va musiqali drama teatri atrofi odamlar bilan gavjum. Harbiylarning chiqishlarini yoshlar va tadbirga tashrif buyurganlar zavq bilan kuzatishmoqda. Bayroqing boshingda hilpirar. Porlagay istiqlol mash'ali. Qolaversa Milliy gvardiya tomonidan terroristik guruhni qo'lga olish ishlari namoyish etildi. Bayram munosabati bilan Samarqanddagi Ichki ishlar vazirligi akademik litseyi, Timurbeklar maktabi o'quvchilari, harbiylar, Milliy gvardiya askarlari tantanavor yurishlari bo'lib o'tdi. Shundan so'ng mudofaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining texnikalari namoyish etildi. Saningdur, bu vatan manimdur, ko'z ochib ko'rganing, bemalol yurganing, bu vatan o'z uying, maskaning, obro'ying. Shuningdek, yoshlarni milliy armiyamizga bo'lgan qiziqishlarini orttirish maqsadida harbiy texnikalar, qurol, aslahalar ko'rgazmasi ham tashkillashtirildi. Bu yerga kelganlarning ko'pchiligi harbiylarning ovqatidan tatib ko'rdilar. Mana bugun mana shu tadbirga kelib, harbiylar ko'rsatayotgan mashqlarni ko'rib, bo'layotgan paradlarni, marafonlarni ko'rib, ularni mazali ovqatidan tatib ko'rib, harbiylik sohasiga yanada qiziqishim ortdi. Harbiy xizmatchi bo'lish maqsadi tug'ildi oldimda. Kelajakda men ham albatta shu yurtimni himoya qilishga, unga kelajagini rivojiga hissa qo'shishga albatta men ham harakat qilaman. 7 yoshdan 70 yoshgacha sportga qiziqadiganlarni o'zida jam qilgan marafon ham yig'ilganlarda katta qiziqish uyg'otdi. Quvonarlisi bu marafonda yoshlar faol ishtirok etishdi. Biz yoshlar bundan juda ham xursandmiz. Mana shuni musobaqalar bizni yanada vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun yana ruhlantiryapti. Bizlar kelajakda shu vatanimizni himoya qilish qiladigan yaxshi o'g'lonlardan bo'lib yetishga harakat qilamiz. Tadbir so'ngida marafonda munosib ishtirok etganlar tantanali ravishda qutlandi. Ularga tashkilotchilarning esdalik sovg'alari va diplomlar topshirildi. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.